assalomu alaykum qadrli qadri baland aziz obunachilarimiz hamda bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz yana sizlar bilan muxbir qiz g'oyibona bo'lsada ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun ham kunning eng so'nggi eng tezkor xabarlarini yetkazish uchun harakatdaman albatta xabarlarimizni siz tayyor bo'lsangiz biz ham boshlaymiz ra'no shodiyeva hozir turkiyada nima uchun ma'lumotlarga ko'ra ra'no shodiyeva o'n bir soatlik operatsiyadan sog' omon chiqibdi bu operatsiya turkiya shahrida bo'lib o'tgani haqida xabar berildi hozirda ahvoli yaxshi ekani haqida o'zining instagram sahifasida yozib qoldirgan men bu mashaqqatlardan sog'omon chiqdim endi doim xayrlisi uchun harakatda bo'laman deyiladi instagram sahifasida nilfar usmonovaning bugun sevimli telekanalida endi senga xatlar yozmayman deb nomlangan qo'shig'ining premyerasi bo'lib o'tadi albatta ko'ring azizlar mening yurtim besh telekanalga rahbar tayinlandi qobiljon ahmedov mening yurtim besh telekanalining bosh direktori vazifasini bajaruvchi etib tayinlandi endi xabarimiz bloger va jurnalistlarga ham maxfiylik ma'lumotini olishga ruxsat berildi albatta endi biz bemalol bi tanqid qilishimiz ham balkim xohlagan joyimizdan video roliklar tayyorlashimiz ham mumkin prezidentimiz aytgandek xalq endi hokimiyatga emas hokimiyat endi xalqqa murojaat qiladigan davrlar keldi sirdaryoda fuqaroga tanishi orqali 15 um, kunda prava olib berishni va'da qilgan shaxslar ushlandi holat yuzasidan jinoyat kodeksining ikkita moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi shavkat mirziyoyev pekinga tashrif buyurdi prezident 2022 yilgi qishki olimpiada o'yinlarining ochilish marosimida ishtirok etadi toshkent mahallalari UNESCO butun jahon madaniy merosining dastlabki ro'yxatiga kiritildi bu jahon miqyosidagi tarixiy voqea hisoblanadi de, deyiladi de saida mirziyoyeva tomonidan tanzila norboyeva odamlar o'z muammosiga ijtimoiy işte, tarmoqlar orqali emas balki birinchi galda mahallaga borib yechim topadigan tizim yaratish lozim odamlarga muammoni mahalla miqyosida ma yechgandagina biz fantastika deb olamga jar sola olishimiz mumkin deyiladi xabarlarga ko'ra qashqadaryoda yagona ayol hokim ishdan ketgani haqida xabarlar tarqaldi ayrim manbalar tomonidan qarshi tumani hokimi maqsuda mustafoyeva lavozimini tark etayotgani haqida xabar tarqaldi va bu hokimimiz ham qisqa fursatlar ichida ko'plab ishlarni amalga oshirgan edi qashqadaryoda nogironligi bor insonlarga elektr yuritmali aravachalar berilishini boshlagani haqida xabarlar tarqaldi sizlar bilan men muxbir qiz bo'ldim xayr salomat bo'linglar